Bir qaynanamni boplab ichlarini bilay. 40 yildan beri nima ekan ichlarida, mani rostdan qizimdirmikinlar yo kelin qabul qilgan ekanmilar. Oyijon, choy damlovdim, oling. Rahmat. Baraka toping, tan joningiz sog' bo'lsin. Voy, biram shirin choy damlabsiz. Voy, sizni juda yaxshi ko'raman. Ovqatingiz ham shirin, choyingiz ham shirin, tilingiz ham shirin. Shunaqa odoblaringiz ham chiroyli. O'zim yaxshi ko'rib qolganman deydi. Sizni kelinim. Oyijon, rahmat. Havoyingiz zo'r kelsin, ha. Oyijon. O'g'lim olmayman desa ham, man o'zim sizni yaxshi ko'rib qolganman. Bilib qolgan ekanman, ha. Rahmat, oyijon. Hozir ovqatimga qarang, suzib keling. Qarang, qarang. Voy tavba, yaxshiyam bilib almashtirib qo'ygan ekanman choyni. Bo'lmasa manga ichirib, ichimligini hammasini bilib oladi ya. Ah, san kelinimmi, san shohid, seni bargida yuraman.